2014 yil mashinaga, akalar, arzon yoki qimmatmi, kommentariyada fikringlarni yozib qoldiringlar. Layk, подписка bosib qo'yinglar. Bizaga подписка bosmasdan kuzatayotganlar bor ekan, hozirdan bosib qo'ysanglar, bozordagi реальный narxlarni olib chiqamiz. Kerak bo'lsa, sindiramiz ham. Mana 47 000 deb turgan joylarda ham 46 000 deyapmiz, но lekin 47 000 qimmat, aka, qo'yib berolmayman. 46 000, 46 000. 46 000. Bo'lishi 46 000 deb qo'yamiz. Bo'lishi. Ya o't berasiz undan 46dan. Ha, sunnati. Sunnatiga. GL. GL 500. 500. 2014, 160 000 yurgan, holati ideal. Holati ideal. Тонировка lar yaxshi, тонировка tortib qo'yganmiz. Сиденье massaj, Harman Kardon, akustika, присоска, полный hamma narsasi bor. Orqada monitor, любой наворот, nima kerak bo'lsa, hammasi bor. Hammasi bor. Nechinchi yil? 2014 yil. 2014 yil. 5 litr motor. 5 litr motor turibdi, присоска largacha bor ekan, okalar. Ishlaydi hammasi. Balon holatlari ham yaxshi holatda, okalar. Дерзкий ligini qaranglar. Bitta shunaqa mashinanglar bo'lsa, voy voy dod. Xudo xohlasa, nasib qiladi 26-yil, inshaalloh, shunaqa zo'r zo'r mashinalar nasib qiladi sizlarga ham обязательно, aka, to'g'rimi? Hammaga Shunaqa. nasib qilsin. Краска si? Краска toza. 100% toza. Ha, любой проверка. Любой пробег i. Пробег i qanaqa o'zi? 160 000 Bir yuz пробег. oltmish ming пробег. Любой joyga olib borib, tekshirtirib, muammo yo'q. Muammo Hamma yo'q. joy четкий. 45 000ga tushgan ekan. Man ochuvchi zo'rda qilsa, to'g'rimi? Ha, ochiq. Ochuvchi o'yin qilsa, 45 000ga tushgan ekan shu mashina. Olinglar, maza qilib haydanglar.